muhandis Otabek Qurbonovga har oyda 1500 AQSh dollardan 5000 AQSh dollargacha. Tayyor mahsulot sotish bo'limi boshlig'i Nuriddin Toshqorayevga ham 3000 AQSh dollari berib turildi. Korxonaning propan butan aralashmasi olish sexi boshlig'i o'rinbosari Ulug'bek Zulfiqorovga har oyda 2 million so'm, shu sex kuzatuvchisi Fazliddin Mahmudovga esa har oyda 200 ming so'm. Korxonaning kondensantni barqarorlashtirish sexi boshlig'i Mehriddin Xalilovga har oyda 2 million so'm ulush ajratildi. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, hech kim quruq qolmadi. Mehnatni muhofaza qilish va xavfsizlik texnikasi xizmati muhandisi Sherqul Turduqulov, Markaziy kimyoviy tajriba xonasining 2 darajali laboranti Farhod Mahmudov, Markaziy kimyoviy tajriba xonasi laboranti Bahodir Toshev, texnika nazorati xizmati yetakchi muhandisi Isroil Xudoyqulov, kompyuterda ma'lumotlarni qayta ishlash muhandisi Norshkur Soatov, avtomatika metrologiya xizmatida asbobsoz lavozimida ishlovchi Asadulla Ulug'ov, avtomatika texi omilkori Nodir Salimovlarning cho'ntagiga har oyda 100 ming so'mdan pul kirib turdi. Shuningdek, ishlab chiqarish dispetcherlik xizmati boshlig'i Dehqon Ibragimovga suyultirilgan gaz sexiga propan butan fraksiyalarining kam miqdorda kelganligi va o'zlashtirilayotganini bila turib, soxta ma'lumotlar berish evaziga har oyda 300 ming so'm. Gaz quyish tarmog'ida auditor lavozimida ishlovchi Yo'ldosh Ochilovga soxta ma'lumotlar asosida kam qilib ko'rsatilgan propan butan fraksiyalari yuzasidan soxta ma'lumotlar tahlash evaziga har oyda 2 million so'm. Shuningdek, sexda omilkor, kuzatuvchi, hujjatlarni qayta ishlash texnigi, tabelchi, chilangar lavozimlarida ishlovchi Ulug'bek Rahmatullayevga har oyda 6 million 100 ming so'm, Murodulla Avloqulovga har oyda 100 ming so'm, Sherzod Mustanovga har oyda 6 million so'm berib turilgan. Bortcha gaz mahsuloti saqlanganligi to'g'risida biror joyda hisob-kitob yuritiladimi? Mustanov Sherzod 1983 yil G'uzor tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti oliy, oilali. Shortan neft-gaz unitar sho'ba korxonasining suyultirilgan gazni quyish sexida omilkor bo'lib ishlagan. Bir tonna gaz mahsuli, propan gaz mahsuli qancha pul berildi? 500 ming. Bu pulni kim bo'lib olardilaring? O'sha sheriklarimiz. Kim? Nurxonov Otabek, Adabul Mudilla. Ishmanov Toshpo'lat. O'sha shu sizning xizmat haqingiz qancha bo'lgan? Omilkor lavozimda ishlagan vaqtingizda. 6 million. Ishlab yurgan davringiz mobaynida qancha miqdorda o'rtacha gazdan pul olgansiz? 13 million. Umidilla Pardayevga ham har oyda 6 million so'm berilgan. O'rtacha gaz mahsuloti qancha miqdorda bo'lgan? 30-35 bir kunda. Pardayev Umidilla 1969 yil Qarshi shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti oliy. Shortan neft-gaz unitar sho'ba korxonasining suyultirilgan gazni quyish sexida kuzatuvchi bo'lib ishlagan. Soatiga qancha miqdorda o'qitish gaz? Quyilardi. 20 dollar, 22. Soat 2 soatga. O'rtacha gaz mahsuli kelganligini aytmasin. Kim shug'ullangan? Shu xizmatingiz evaziga qancha miqdorda pul olardiz oyiga? Oyiga 5, 4, 6. Nima? O'ziga tegishli bo'lgan ZIL 43-16-10 rusumli transport vositasida propan gaz mahsulotini bepul ravishda ortig'i bilan olishi uchun Doniyor Rahimovga har oyda 500 ming so'm, Yolqin Rahimovga 1 million 500 ming so'm, Ziyodilla Bo'ronovga har oyda 200 ming so'm, O'rin Qurbonovga 1 million so'm, Behzod Orziyevga 200 ming so'm, Ne'mat Rahimovga har oyda 100 ming so'm, Shavkat Xalilovga 1 million so'm, Botir Jo'rayevga 300 ming so'm, tabelchi vazifasida ishlovchi Go'zal Ibodovaga 100 ming so'm, propan butan fraksiyalarini mijozlarga ortig'i bilan quyib berishidan olingan pul mablag'larini to'plash va ularni jinoiy guruh a'zolariga tarqatib berish hamda gaz mahsulotlarini o'zlashtirishda faol ishtirok etishlari evaziga ishlangan va kuzatuvchi lavozimlarida ishlab kelgan Otabek Norxonovga har oyda 2 million so'm, Toshpo'lat Eshmonovga har oyda 6 million so'm hamda sex boshliqlariga Komil Doniyorovga har oyda 26 million so'm, Azamat Avliyoqulovga bir oyda 15 ming AQSh dollaridan 20 ming AQSh dollarigacha bo'lgan mablag' ajratilgan. Sherzod Mustanov bilan esa qarindoshi Abdurahmon Mustanov orqali valyuta qimmatliklarini olishlari hamda sexning boshqa ishchi xodimlarga taqsimlab berish borasida kelishib olingan.
Sexdagi zuluklar taklifiga darrov rozilik bergan mijozlar va transport vositalari haydovchilari hech bir ovoragarchiliksiz, hatto navbat ham kutmasdan yoqilg'ini ortiqchasi bilan olib ketishga muvaffaq bo'lishgan. Ammo biroz ikkilanganlarning sho'ri qurigan. 2-3 kunlab navbat kutishlariga to'g'ri kelgan. Men gazovoz bir ishlayman. Shortdan 5,5 tonna gaz, 6 tonna qilib olib chiqqanmiz. Zavoddan tashlab berishgan, shuncha 500 kelib onasini ketirib berasan deb. Zavodga borganda shuncha ortiqchasi bor, ertaga hisob kitob qilasan, taroz bo'ldi aytgan. Xo'p, mayli, chiqib ketgan. Shuncha ketirib berasan degan, ertasi kun 300 ming, 250 ming ketirib bergan. Yo'q, men o'zim kerakligini olib ketaman, bu yerda yozilganini olib ketaman demadingizmi? Ko'rmaysizmi uni desa? Nima? Zavod kirgan qo'ymaysiz. Gaz bermaysiz. Endi ortiqchasini pulni ketirib bersak, beraychi. Zil avtomashinasida gaz tashiyman, shortangdan shartnoma asosida. Zavodga kiraydik, hujjatdan ortig'ini yuklab beradilar. Olib borib beraydik. 300 kg ham, 500 ham, 700 kggacha oxiri shu. O'sha narxdan yarim narxini beraveradi. Olib kelib topshirganmiz bu yerga. Talon tarojlik shu darajaga yetganki, hech kim hech narsadan tap tortmay qo'ygan. Texning uzluksiz ishlashini hisobga oladigan bo'lsak, bu yerdan bir kunda qancha miqdorda suyultirilgan gaz noqonuniy ravishda tashqariga chiqib ketganligini endi hisob kitob qilavering. Oshcha ravishda qo'yib berilgan birdan-birdan fraksiyalarning pullari gaz quyish shoxobchalari mansabdor shaxslari tomonidan berilganligi oqibatida 23 milliard so'mlik moddiy zarar shortan neftigaz unitar shoba korxonasining manfaatlariga ziyon yetkazilgan. Olib borilgan tergov harakatlari jarayonida suyultirilgan gazni quyish sexi mansabdor shaxslari tomonidan jami bo'lib 2 milliard so'm yetkazilgan zarar qoplangan. O'zbekiston Respublikasi hududida joylashgan gaz quyish shoxobchalari mansabdor shaxslari xodimlari tomonidan ham 11 milliard so'mga yaqin pul mablag'lari ixtiyoriy ravishda to'lanib, yetkazilgan zarar qoplangan. O'g'ri bo'l, insofli bo'l deyishadi. Ammo bu nafs bandalari insofni ham mas'ul vazifada ekanliklarini ham davlat mulkiga xiyonat qilayotganlarini ham unutishdi. Yer tagida xazina mo'l bo'lsa kamayib qolarmidi qabilida ish tutib davlat xazinasini xalq mulkini zulukday so'rishdi. Uyushgan guruh a'zolari suyultirilgan gazni quyish sexidan kelib tushayotgan daromad bilan cheklanib qolmay, yana ko'z bo'yamachilikka qo'l urishdi. Korxona rahbari Ilhom Norchayev, iqtisodiy masalalar bo'yicha boshliq muavini Baxtiyor Turdiqulov, korxonaning neft mahsulotlarini quyish va jo'natish sexi boshlig'i Furqat Xo'janberdiyev, ijtimoiy taraqqiyot bo'limi boshlig'i marhum To'raxon Tursunov va korxona kasaba uyushmasi qo'mitasining mansabdor shaxslarining o'zaro kelishuvi asosida Shortan neft-gaz unitar shoba korxonasi tomonidan 2007 yilda qurib foydalanishga topshirilgan Qarshi shahridagi 262 ko'p qavatli uyning 5 ta xonadoni noqonuniy ravishda sotib yuborildi. O'zi xon ko'lankasi maydon bo'lgan bu nafs bandalari o'z mansab vazifalarini suiiste'mol qilgan holda kasaba uyushmasi qo'mitasi ham uy-joy tarqatish komissiyasi a'zolari bilan yig'ilish o'tkazmasdan soxta hujjatlar tayyorlashdi. Qizig'i, korxona tomonidan qurilgan uylarning taqsimlanishi bilan 2007 yildan boshlab kasaba uyushmasi qoshidagi uy-joy tarqatish komissiyasining xulosasisiz unitar shoba korxonasi ijtimoiy taraqqiyot bo'limi boshlig'i marhum To'raxon Tursunov shug'ullanib kelgan. Rahbariyatning topshirig'iga asosan asossiz xulosalar tayyorlangan, uy so'rab ariza bilan murojaat qilgan ishchi xodimlarning yashash sharoiti o'rganilmasdan uylar taqsimlangan. Fuqarolarning arizalari qalbakilashtirilgan. Xususan uy-joyga ehtiyoj bo'lmagan fuqarolar korxonaning neft mahsulotlarini quyib jo'natish sexi amalkori Jalil Jo'rayev, Bahriddin Hasanov, suv ta'minoti va kanalizatsiya sexi chilangari Abror O'rinov, shu sex mashinisti To'ra Barotovlar nomiga uylar rasmiylashtirilgan. Vaholanki, bu fuqarolarning hech bir uy-joy so'rab korxona kasaba uyushmasi qo'mitasiga murojaat qilmagan. Shortan neft-gaz shoba korxonasida issiqlik ta'minot sexida ishlayman, chilangar bo'lib. O'zim Qarshi tuman 5-kun shahrida yashayman. Tekshiruv jarayoni boshlanganda meni nomimga Qarshi shahar O'zbekiston ko'chasi 362 domda uy olib, meni nomimga rasmiylashtirib olishganda. Furqat Mastga aforimlan qilingan.
Latarsga borgan payti bildik biz. Oldi sotdi ishlarini amalga oshirish jarayonida uyning haqiqiy egalarining imzosi kerak bo'ladi. Shundagina korxona ishchilari o'zlarining nomlarida uy borligidan xabar topishdi. Ammo zorim bor, zo'rim yo'q deganlardek topshiriqni bajarishdi. Ishdan ajralib qolishdan qo'rqib, noiloj rozi bo'lishdi. Sho'rtan neftigaz o'ntirish shoba korxonasining hisobida bo'lgan Qarshi shahar O'zbekiston ko'chasida joylashgan xonadonlar Sho'rtan neftigaz o'ntirish shoba korxonasiga aloqasi bo'lmagan fuqarolarga noqonuniy ravishda o'zlashtirish yo'lini sotilib 359 million so'm Sho'rtan neftigaz o'ntirish shoba korxonasining manfaatlariga ziyon yetkazilgan. Olib borilgan tergov harakatlari jarayonida mazkur jinoyatlar ochilib, Qarshi shahri O'zbekiston ko'chasida joylashgan xonadonlar xatlanib, korxonaning hisobiga qaytarib topshirildi. Bundan tashqari korxonada qurilish montaj, kapital va joriy ta'mirlash ishlarini amalga oshirishda ham ko'z bo'yamachilik va soxtakorlikka yo'l qo'yilgan. Tekshiruv jarayonlarida ma'lum bo'lishicha 90% qurilish ishlari tanlov va tenderga qo'yilmasdan amalga oshirilgan. Korxona rahbari Ilhom Norchayev va uning iqtisodiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Baxtiyor Turdiqulovlar o'zaro til biriktirib, firma va tashkilotlar bilan kelishgan holda ularning hisob raqamlariga bajarilgan ish uchun korxona hisobidan pul mablag'lari o'tkazib berganliklari evaziga 15-20% miqdorda ulush olib kelishgan. Men Qarshi shahridagi Naqshab Invest ulkan qurilish xususiy firmasining direktori bo'lib ishlaganman. 2009-2010 Sho'rtqozor tumanida joylashgan Sho'rtan neftgaz uyushka korxonasi bilan qurilish va kabrimont ishlarini olib borish uchun shartnoma asosida ishlaganman. Bizlar Sho'rtan neftgaz uyushka bilan bizning xususiy korxonamiz muntazam ravishda qurilish ishlarini olib borish uchun shartnoma asosida ishlar bajarib borganmiz. Sho'rtanda pulimiz hosil bo'lgandan keyin o'sha pulimizni olgan uchun 10-15% mablag' berganmiz. Iqtisod bo'yicha mo'min turdi qilib baxtiyor. Soliqni to'laganmiz, o'zimizga ham bo'lgan 2%. Men 2010 13-martdan Sho'rtan neftigaz unitar shoba korxonasida boshliqning iqtisodiy masalalar bo'yicha o'rinbosari vazifasida vaqtinchalik bajaruvchi bo'lib ishlaganman. Turdiqulov Baxtiyor 1969 G'uzor tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti oliy, oilali, 4 nafar farzandi bor. Sho'rtan neftigaz unitar shoba korxonasida iqtisodiy masalalar bo'yicha boshliq o'rinbosari vazifasini vaqtincha bajaruvchi bo'lib ishlagan. O'tgan davr davomida korxonamiz rahbari Ilhom Xursanovich Narchayev korxonada ish bajarayotgan qurilish tashkilotlari, kapital ta'mirlash ishlarini bajargan qurilish tashkilotlarini korxonada obodonlashtirish, boshqa ishlarda ta'mirlash ishlarini bajargan korxonalardan ba'zilarini aytib, menga uchrashishini aytgan va o'sha tashkilotlarga pul o'tkazib berganmiz hamda o'sha tashkilotlar bizlarga 5-10% miqdorda pul berib turgan. Shuni men Ilhom akaning topshiriqlarini o'ziga yana kirgizib berganman. O'tkazilgan pulga nisbatan, masalan, 100 million bo'lsa 4000 5000 bergan. Asosan qurilish obyektlari korxonada bajarilgan kapital ta'mirlash ishlarida asosan neftigaz tashkilotlari hamda bundan tashqari MCJ tashkilotlari bo'lgan, firmalar qurilish tashkilotlari bo'lgan. O'shlar korxona bilan shartnoma qilgan, shartnoma qilgandan keyin qarzdorlik paydo bo'lgan. Aslan bir ishni bajargan korxonada qanaqadir kapital ta'mirlash bo'lsa 100 million so'mlik ish bajargan bo'lsa, 50 million so'mlarini o'z hisobidan bajargan. Keyin qolgan ishlari bajarilmagan sababli bizda 50 million qarzdorlik qo'polini topshirib ketgan korxonaga. Keyin o'shani tez pul o'tkazish maqsadida, tez olib, tez tugatish maqsadida 50 million uchun bizlarga 10-15% miqdorda pul berib ketgan. Yana 50 million qolgandan keyin qolgan 50 millionniki yana pul berib ketgan bizlarga. Foiz pulini olganlaringizdan keyin pul o'tkazib berasiz. Xuddi shunday, ha? Xuddi shunday qilamiz. 100 million o'tkazib bersangizlar qancha foiz pul olgansizlar o'sha? 100 millionga 11 million so'm bo'ladi. Demak 11 million so'mni nima qilaydilar keyin? Kim bo'lib olar? Endi Ilhom akaga berayman, Ilhom akaning o'zi biladi, yo'qmi, meni xabarim yo'q. Eng achinarlisi, korxona rahbarlari o'zlari buyurtma bergan qurilish ta'mirlash ishlarining qay darajada amalga oshirilgani bilan umuman qiziqmaganlar. Birgina G'uzor tumanidagi Istiqlol madaniyat va istirohat bog'ini oladigan bo'lsak, 2010-yilda korxona buyurtmasiga ko'ra boshlangan qurilish hali hamon nihoyasiga yetkazilmagan. Ammo bu yerga sarflangan mablag'larning aslida hisob kitobi yo'q. 2009-2012 yillar davomida firma va qurilish tashkilotlariga Sho'rtan neftgaz unitar shoba korxonasi hisobidan 53 milliard 720 milliondan ortiq so'm mablag'i o'tkazib berilgan bo'lib, shuning hisobidan Ilhom Norchayev va Baxtiyor Turdiqulovlar 2 milliard 875 million so'm hamda 1 million 123 ming aqsh dollar miqdorida ulush olishgan. Asosiy kamchiliklar o'sha qurilish narxlarini yuqori qo'yish materiallarga, ikkinchisi o'sha hajmlarini to'liq bajarilmasligi.
narxlarga qo'shib yozish, masalan, 10 so'mlik narsani 15 so'm qilib yozadi, yo'lmasa o'sha hajmni masalan 9 ta g'ish qo'yadi-da 10 ta deb aforment qiladi. Sho'rtan neftigaz untar shoba korxonasining hisobida bo'lgan pul mablag'larini pudratchilarning hisobiga o'tkazish evaziga qurilish firma mas'ul shaxslari tomonidan 10 va 20 foiz miqdorida pul mablag'lari qonunga xilof ravishda Narchaev Ilhom Xursandovich hamda Turdiqulov Baxtiyor Rahmatovichlarga berganliklari aniqlangan. Olib borilgan tergov harakatlari jarayonida 1 million 123 ming AQSh dollaridan 860 ming AQSh dollari tergov harakatlarida ashyoviy dalil tarqasida olingan. Bu dunyoda hech bir ish beiz ketmaydi. Hamma narsaning so'rovi bor. Qing'ir ishning qiyig'i esa 40 yilda ham chiqadi. Sho'rtan neft-gaz unitar shoba korxonasidagi talon-tarojliklar ham oshkor bo'ldi. Bilmas edim, bilganim unday bo'lishini bilgandim. Kim qiladi deysiz? Bekorlashib qolib, pushaymonman juda. Cho'kayotgan odam xasga ham yopishadi deganlardek, korxona rahbari Ilhom Norchayev, ishlab chiqarish bo'yicha boshliq o'rinbosari lavozimida ishlab kelgan Faxriddin Xudoyqulov bilan o'zaro til biriktirib, nazorat qiluvchi organlar faoliyatini muvofiqlashtiruvchi Respublika Kengashi tomonidan 2012 yilgi rejaga asosan Sho'rtan neft-gaz unitar shoba korxonasining neft va gaz mahsulotlaridan foydalanish faoliyati yuzasidan tekshirishlarni o'tkazmasligi uchun O'zdavneft-gaz inspeksiyasi Qashqadaryo viloyati bo'limi bosh texnologi Muhiddin Shodiyevga dastlab 25 ming AQSh dollari va keyinchalik yana 25 ming AQSh dollari jami 50 ming AQSh dollarini pora tariqasida beradi. Shodiyev Muhiddin 1956 yilda Qarshi shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti oliy, oilali, 2 nafar farzandi bor. O'zdavneftgaz inspeksiyasi Qashqadaryo viloyati bo'limi bosh texnologi lavozimida ishlagan. Mana shu 2010 yil oxirlarida men Norchayev buyrug'i bilan oqtanirda solingan 4500 ming atrofidagi pulni Muhiddin Shodiyev ko'pga berardi. Xonalarda kirgizib. Tekshiruvlar boshlangan vaqtda biza viloyat neftigaz nazorat inspeksiyasining boshlig'i Shodiyev Muhiddin akaga shu litsenziyalarni hal qilib berish, chunki har 5 yilda litsenziyamizni yangilab turishimiz kerak, qazib chiqarish, qayta ishlash bo'yicha o'sha litsenziyani hal qilish uchun Muhiddin akaga yordam berish uchun 50 ming AQSh dollarini Xudoyqulov Faxriddin degan o'rinbosarimga berganman, o'sha Muhiddin akaga yetkazgan. Va undan tashqari ham ish davomida har zamon pul berib turardi. Umumiy jami hisoblaganda 90 ming AQSh dollari shu Muhiddin akaga Shodiyevga berganmiz. Tergov harakatlari jarayonida Shodiyev Muhiddin Zaynevichga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 210 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, yuqorida ko'rsatib o'tilgan 90 ming AQSh dollari yetkazilgan zarar hisobidan ashyoviy dalil tarqasida olinib, milliy xavfsizlik xizmati depozit raqamiga tushirilgan. Bundan tashqari, qozonni yopiqligicha qoldirish ilinjida ishini yopaman degan tanish notanish kishiga ishonch va umid bilan qaray boshlaydi. Ishni bosti-bosti qilish uchun og'ziga siqqan pulini berishni va'da qiladi. Katta ilonning boshini ushlagan firibgarlar esa uni qo'ldan chiqarib yubormaslik uchun bor mahoratini ishga soladi. O'g'rini qaroqchi urdi deganlardek, turli yolg'on va'dalar bilan firibgarlar endi Sho'rtan neft-gaz unitar shoba korxonasi rahbari Ilhom Norchayevdan foydalanib, katta boylikni qo'lga kiritib, ayshu ishrat qilishga, davru davron surishga ham ulgurishdi. Jumladan korxona rahbari Ilhom Norchayev, uning iqtisodiy ishlar bo'yicha o'rinbosari Baxtiyor Turdiqulov, firibgarlar O'rol Haydarov, Mirza Karimov, Soyibnazar Xidirov va boshqalarga chuv tushishadi. Men shu bilmasdan vositachilik qilib qo'ydim. Qilgan aybimdan pushaymonman. Haydarov O'rol 1969 yil G'uzor tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti oliy, oilali, 4 nafar farzandi bor, vaqtincha ishsiz. Karimov Mirza 1962 yil G'uzor tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti oliy, oilali, 4 nafar farzandi bor. Qashqadaryo viloyati hakamlik sudi sudyasi lavozimida ishlab kelgan. Xidirov Soyibnazar 1956 yil Jizzax viloyati Zomin tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti oliy, oilali, 2 nafar farzandi bor. Vaqtincha ishsiz, Toshkent shahri Chilonzor tumanida yashagan. Undan tashqari shu ishlarga yordamlashamiz degani uchun jinoiy ish qo'zg'algandan keyin Haydarov O'ralga gaplashib keldim, bo'ldi, aka yordam beramiz, u yengillashtiramiz degandan keyin pul berib turganmiz, har oy 2 oyda 100 ming, 200 ming dollarda berib turganmiz.
keyin u pullarni o'ral olib borib Toshkentga akalar bor edi, o'sha akalarni berdi. Keyinchalik men bildim, u Qidirov o'sha Soyib Nazar aka ekan. Qidirov Soyib Nazar aka hech qayerda ishlamay ekan, shu aldash yo'li bilan mendan shu o'raldan aldash yo'li bilan pullarni aldab olganligi aniqlandi. Masih Ilhom o'ziga va boshqa mansabdor shaxslarga nisbatan qo'zg'atilgan jinoiy ishni ijobiy hal qilish maqsadida Karimov Mirza hamda Haydar o'g'li orqali Qidirov Soyib Nazarga 700 ming AQSh dollari miqdorida pullarni pora tarqasi bergan. Qidirov Soyib Nazar esa ishda aniqlangan holatlarga ko'ra o'zi muqaddam bir necha marta sudlangan, firibgarlik bilan sudlangan, hech qayerda ishlamaydigan shaxs bo'lib, Qidirov Soyib Nazar ushbu pullarni olib, buning evaziga Toshkent shahar hududida 3 xonadan, Toshkent viloyati hududida tang'allama hovli hamda Lacetti va Malibu avtomobillarini xarid qilgan. Dastlab tergov organ tomonidan ushbu Qidirov Soyib Nazar tomonidan olingan mol-mulklarni ashyoviy dalil tarqasida olinib, sud tomonidan tegishli tartibda davlat foydasiga musodara qilindi. Shodiyev Muhiddin ushbu jinoyat ishi yuzasidan O'zbekiston Ichki ishlar jinoyat kodeksi 213-3 B bandida aybdor topildi, unga ham 12 yil muddatga ozodlik mahbus jazosi tayinlandi. Ushbu jinoyat ishi bo'yicha firibgar topilgan va pora berishga dalolatchilik qilgan Qidirov Soyib Nazar esa 10 yil muddatga ozodlik mahbus jazosi tayinlandi. Qidirov Soyib Nazarning hamtovoqlari Karimov Mirzaga nisbatan ham 7 yil muddatga ozodlik mahbus jazosi tayinlandi. Va ularning hamtovoqlari hisoblangan pora berish vositachilik qilgan Haydar O'rali esa ahvol tuzatish jazosi tayinlandi. Shu tariqa o'z nafsining qurboniga aylangan kimsalarning qilmishlari tufayli korxonaning millionlab mablag'lari havoga sovurildi. Uyushgan jinoyatchilar tomonidan o'zlashtirilgan boylik aslida xalqimizning mulki edi. Bu pullarga qanchadan qancha imoratlar, maktab, kollej, sog'liqni saqlash muassasalari bunyod etish, ularni aholining turmush farovonligini yanada oshirish uchun sarflash mumkin edi. Ammo bu pullar ma'lum bir guruhning nafsini qondirish, 4-5 kishining taralloh qilib yashash uchun ishlatildi. To'g'ri, bu qing'irlik uzoq davom etgan bo'lsa-da, adolat, haqiqat baribir yuzaga chiqdi. O'tkazilgan tekshirishlar jarayonida talon-tarojlik fosh etildi. Xalq mulkiga xiyonat qilgan jinoyatchilar esa jazosiz qolmadi. O'zlashtirilgan mablag'lar qisman jinoyatchilarning mol-mulklari evaziga davlat xazinasiga qaytarildi. Ushbu jinoyat yuzasidan Narchayev Ilhom O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 167-chi modda 3-chi qismi A va B bandlari, 184-chi modda 3-chi qismi, 207-chi modda 1-chi qismi, 209-chi modda 2-chi qismi A va B bandlari, 211-chi modda 3-chi qismi A, B va V bandlari, 227-chi modda 1-chi qismidan aybdor topildi va jinoyatlar majmui tarkibida 12 yil muddatga ozodlikdan mahrum jazosi tayinlandi. Turdiqul Baxtiyor Rahmatovich ham O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 167-chi modda 3-chi qismining A va B bandlari, 184-chi modda 3-chi qismi, 211-chi modda 3-chi qismi A va B bandlari va 209-chi modda 2-chi qismining A va B bandlarini aybdor topildi. Unga ham O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-chi moddasiga asosan jinoyatlar majburiy tarkibida 12 yil muddatga ozodlik mahbus jazosi tayinlandi. Ishonib topshirilgan vazifani suiiste'mol qilib, davlat va xalq mulkiga ko'z olaytirgan, el u yurti manfaatini emas, faqat o'zining cho'ntagini o'ylagan bu kimsalarning har biri qonun oldida javob berishga majbur bo'ldi. Sud hukmiga ko'ra, ularning har birlari qilmishlariga yarasha jazo oldi. Darvoqa, kimki nafsini jilovlay olmasa, oxir-oqibat xorlikka yuz tutadi deyiladi muqaddas kitoblarda. Kecha izzat, hurmat kursisida o'tirgan bu kimsalarning bugun boshlari egik. O'ylab ko'ring, mas'ul lavozim, mas'uliyatli vazifaning qadriga yetmagan imkon qadar mansab vakolatidan foydalanib qolishga uringanlar kun kelib shunday qismatga duchor bo'lishi tayin. Berganiga shukr qilmasang, beraridan qisadi deganlari aslida shu emasmi? We'll be right back.